Assalomu alaykum. Spark avtomobili sotiladi. Rangi oq, 3-chi pozitsiya. Yili 2015-yil ishlab chiqarilgan. Ideal holatda turibdi. Narxini 70 million so'm aytilyapti. Naqdga bo'lsa kelishtirib beriladi. Mana balonlari. Yangi balon. Saka diskalar qo'yilgan. Variantga ham gaplashsa bo'ladi. Varponni ko'rsataman sizlarga. Telefon nomerni ekranlarda qoldiraman. Bemalol telefon qilib qolgan ma'lumotlarni so'rashingiz mumkin. 4-pokoleniya metan gaz qo'yilgan. 91 000 km yurgan probegi. Mana orqa bagaji ko'rishingiz mumkin. Hamma joyi zo'r turibdi. Aybi yo'q mashinani. Motorlari ham mushni. Denovda turibdi bu mashina. Bemalol telefon qilib gaplashib kelib ko'rishingiz mumkin. Uyda turibdi. Shaharda o'zida, Denov shaharda. Salon super. Mexanika korobka. Mers deflektorlar qo'yilgan oldida. Ozroq ishlov berilgan. Nikel qilib ozroq bezatilgan. Oldi boya ko'rdingiz, oldida nikel qilingan oldilari ham. Apshipkalari mana. Motorni ko'ramiz endi. Mana ko'rib turganingizdek,